Men özüm ham oldin Qozog'istonga kelmagunimcha qo'rqardim, yomon ko'rardim. Qanday qo'rqardim? Odamlar gap orqali hali meni urib nima qiladi deb emas. Bizda bilasizku, Qozog'istonda hamma bundoq bir seskanadi. Rossiya o'zbekistonliklarga yopiq bir paytda mehnat muhojirligi uchun imkoniyatlardan biri Qozog'iston bo'lib turibdi. Muqaddam Rossiyada muhojirlikda bo'lgan Xursandbek 3 yildirki Qozog'istonda. U bilan migrantlar hayoti haqida suhbatlashdik. O'zbekistonliklar ko'proq qaysi sohalarda ishlashyapti? Eng ko'pi tovar. O'zbekcha tovarmisan deydi yoki stroyka. Yoki Moskvadagi kabi tovar, sartarosh va usta. O'zbekiston nomerlarida taksistlar juda ham ko'p. Mashina O'zbekiston nomerida kelishgan taksist. Qanday desam, dvorniy lekin o'zbek yo'q bitta. Sababi dvorniy doimiy ozdi bitta. Dvorniyning orqasidan uyga pul jo'natish juda ham murakkab. Ish haqi Moskvadagi kabimi? Birga bir arzon, ya'ni 100 rubl to'laydigan joyda bu yerda 50 rubl oladi. Buni yaxshi tomoni, bitta tomoni bor. Patent to'lamaysiz, registratsiyaga katta pul ketmaydi. Shu 3 oyizga 50 dollar. Power bilan stroykani oyligi pasti bir xil. O'zbek migrantlarga munosabat qanaqa? Moskvachalik emas, aytaman. Ko'chada militsiya yo'q. Eng zo'ri ko'chada militsiya yo'q. Biroq kelib, hujjating qani, kimsan, nima qilyapsan degan gap so'z yo'q. Agar shu shahar qoidasini buzmasa. Hech kim ko'proq qilib aytganda mishig'ini pisht demaydi. Lekin tomoni bor, kvartiralar, o'sha Moskva kabi rezinovaya kvartira degan tushuncha bor bu yerda ham. Qozog'istonda qullikka tushib qolganlar haqida ko'p yoziladi, ko'p gapiriladi. U narsa O'zbekistonda o'zida ham qancha-qancha o'zbeklar qo'lda qul. Bunday qilib aytganida, pulini bermaydi, ishlatadi. Endi kimdir ishlab pulini ololmagan bo'lsa, 5-6 oy ishlab pulini ololmagan bo'lsa, endi qullikka tushdi deydi-da. Qullik bilmadim, meni fikrimcha bo'lmasa kerak. Bor, yo'q demayman u. Ammo axborot vositalarida aytilayotgan kabi juda bir katta bir vahimada emas. Siz Rossiyada ham ko'p ishladingiz. Ishlash uchun qaysi yer siz uchun ko'proq ma'qul? Birinchi yilimda 3 oygacha ko'nglimda g'ashli bo'lgan, bekor ketdim. Deb yurganman sababi kelganimdan mashinada yurgan bo'lsam, yo'llar juda ham tor. Misol uchun, men endi maktabni bitirganman, Moskvaga ketganman. O'smirligim o'tish davrim Moskvada menga vatandek bo'lib qolgan edi. Lekin rasman Moskvada men o'zimni sloyga bo'lsak, mana bu tabaqaga bo'lsak, 1 2 3 men ne to'g'ri o'zimni butun bizni shu yurtdoshlarni 3-chi, 4-chi sloydagi odamlar deb his qilardim. Juda ham men xafa bo'lasiz. Bu yerda menga yoqqan tomoni men o'sha yerlik aholini bir qismiga aylanganman. O'sha jamiyatni ajralmas bir bo'lagiman hozirgi kunda. O'zbekistonga qachon qaytasiz? Butunligiga. Endi dadam ayam ko'rsa xafa bo'lib qoladiki, lekin niyatim yo'q. O'zi zerikdim. Men O'zbekistonda ish qila olmayman. Yaratib, misol uchun vatanim, uyim, ota-onam, bordi keldim bo'ladiki, lekin men kelajagimni balki bo'ladi, endi peshona xudo biladi, lekin bitta narsa bor-da, Moskvada yurganimda bu qadar xotirjam emas edim. Xavotir bor edi, begona edim, ba'zan pulni olay, yaqqa boray, nima qilaman der edim, lekin hozir bu yerda men juda ham ko'nglim xotirjam.